Assalomu alaykum barchalarga. Bugungi yangi vlogimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan yana Jawohir Hamjonov. Bugungi yangi vlogimizni boshlaymiz. Barchalar o'ylayotgandirsizlar, kun botdimi deb. Yo'q, bizda tong otdi. Soatimiz hozir 5:37 o'tibdi. Erta tong. Ertalabdan uxlamasdan bugun sizlar uchun video vlog qilishga maqsad qildim. Ertadan turib to'g'ri yo'l oldim. Bugun sizlar bilan suhbatlashamiz. Bir do'stim aytgan edi, ya'ni daryoning yonida, ya'ni dengiz yonida vlog qilgan deb. Shunga muvofiq bugun sizlar bilan dengiz tomonga borib bugun vlog qilamiz. Ko'rib turganingizda mana Buxoro so'nggi oylarda ham Antalyamizda ertalabdan qushli sayratdi. Toza havo, ertalabki havo baribir boshqacha bo'ladi. Ya'ni ertalabdan bugun dengiz tomon ketamiz. Chunki ertalab turib dengiz tomonda vlog qilmasam abetda yoki boshqa payt vlog qilmayman. Chunki juda ham odam gavjum, juda ham ko'p bo'ladi odamlar. Ya'ni turistlar ko'p bo'ladi. Ya'ni dengizga borganingizdan keyin ya'ni sizda kiyim bo'lmaydi. Shuning uchun ham u tomonda vlog qilmayman. Ya'ni orqadan videoga tushib qolsa, vlogga tushib qolsa bo'lmaydi, to'g'rimi? Shuning uchun majbur bo'ldim bugun ertalabdan turib kim yo'q paytda vlog qilishga. Bugun nimaga mashina yo'llarda mashina yo'q? Bu soatda, yani bu paytda mashina bo'lishi kerak. Hozir soatimiz 5:48 o'tibdi. Lekin bu paytda mashina, avtobus, transport bo'lishi kerak. Lekin yo'q. Sababi bugun yakshanba ekan. Mana endi hozir bildim. Yakshanba, ya'ni shanba yakshanba davlat ishlari ishlamaganligi uchun ya'ni bu paytda hech qanaqa mashinalar bo'lmaydi. Demakki, bugun hamma dengizda bo'ladi. Kimdir dengizga ketadi, kimdir tog'liga chiqib, mangal yoqqani ketishadi. Ya'ni shanba yakshanba mazza qilib dam oladigan kun. Dengizga ham keldik. Hammadan birinchi bo'lib men kelamanmi desam, yo'q. Mendan ham oldin birinchi kelganlar bor ekan. Ham kelib o'tirishibdi, ham baliq tutishyapti. Bu soatda baliq tutilarmikan? Soatimiz ro'na 6 bo'ldi. Soat 6 deb bilmasam endi baliq tutilarmikan? So'rab ko'raymikan? Mana bizani oq dengizimiz. Antalyaning oq dengizi. Chiroyligini qaranglar. Suv top toza. Ya'ni juda ham toza suv. Sizlar ko'rasizmi? Ko'rsatishim lozim. Mana bu tomonlari. Abetda mana shu bir pas turib tosh chiqqandan keyin odam dahshat bo'ladi. Mana hamma yotaveradi. Yurishga yo'l topa olmaysiz. Mana bu tomonlarini plaj qilib qo'yishibdi. Plaj pulli. Dahshat bo'ladi odamlar o'tdi. Yurishga yo'l topa olmaysiz. Ya'ni o'tirishga joy bo'lmaydi bu soatda. Hozir pastirib shunaqa odam ko'payib ketadi o'tdi. Shuning uchun tezroq vlogimizni olamiz bugun. Mana suvni ko'tirganlar mana top toza suv. Bunaqa suv chiqadi yo'q. Mana shu dengiz, oq dengiz. Mana shu yanvar fevral oyida shunaqa qattiq jahlda chiqdi. Shunaqa qattiq shamol bo'ldi. Shu shamol bo'lganda bilasizlar, Antalyada qor yog'maydi, ya'ni markazda qor yog'maydi Antalyani, faqatgina yomg'ir yog'adi. O'sha
yanvar fevral oylari edi adashmasam. O'sha oylarda, ya'ni yomg'ir yog'otdi. Bir payt shunaqa shamol bo'ldi. Shunaqa o'rama chiqdi. Turkchasi yo'q ortim deydi. O'rama chiqdi. Juddi ham qattiq shamol suv dengizi shunaqa jag'lab chiqdi, bor-ku. Mana shu dengiz suvi qaraqa cho'kdi. Juda ham qattiq yomon dengiz jag'lab chiqdi lekin. Juda ham qattiq bo'ldi o'sha paytda. Televizorlarda ko'rsatishdi. Butun boshqa chet el davlatlaridan, balki O'zbekistonda ham ko'rsatishgandir. Juda ham qattiq bo'ldi. Bu dengiz bir jag'lab chiqsa bor-ku. Voy. Tekstda borar ekan. Men endi ko'rdim, endi boshqa kelib turdi. Ya'ni oldin etsa ishonmas edim. O'z ko'zim bilan ko'rgandan keyin haqiqatan ham tan berar ekan bu dengizni jahliga. Bu dengizni juda ham katta foydasi bor. Eng birinchi katta foydasi bu, ya'ni insonga o'sha psixologiya tomonidan juda ham katta foyda beradi. Ya'ni tinchlantiruvchi. Ya'ni chunki ana shu charchaganingizda o'tirib dengizga 5 daqiqa yoki 10 daqiqa qarab o'tiring. Juda ham katta foydasi bor. Ya'ni u sezasiz. Ya'ni psixologiya tomonidan juda ham katta foydasi bor. Ikkinchi tarafi dengizga tuz otilgan. Ya'ni dengiz suvi shunaqa shur. Ya'ni cho'mganingizda juda ham, lekin o'rganib ketasiz dengiz suviga. Ya'ni cho'milib o'rganingizdan keyin ya'ni o'rganib, ya'ni o'tib ketadi. Oq dengiz suvi juda ham toza suv. Kesinglar o'zingizlar ko'rasizlar, bilasizlar. Lekin tavsiya beraman. Bir marta bo'lsa ham kelib ketinglar. Ya'ni achimizda juda ham mazza qilib ketasizlar. Ya'ni hozir men mana kameraga olib turgan bo'lsam ham, mana atrofni ko'rib turibsizlar. Mana. Ya'ni Antaliyani o'sha Konyaalti sohilini mana oq dengizni mana kameraga olgan bo'lsam ham, lekin kameraga sig'dira olmaysiz. Ba'zi o'zingiz bir marta kelib ko'rib mazza qildan olib ketganingizdan keyin bilasiz. Ya'ni esizda xotiralaringizda qoladi. Ko'rib turganingizda. Lekin sizlar uchun mana shu dengizni ya'ni oxirgisiga qo'yaman. Ya'ni oqimini ko'rasizda. Mana shundan odamlar mana mana shu yerdan yoki suv ichidan tili topishadi. Shunaqa odamlar bor. O'sha apparatida keladi. Ya'ni o'sha tekshirib kontrol qilib ketadi o'sha apparatida. O'sha turistdan qolgan yoki ya'ni boshqa aholidan qolgan, ya'ni o'sha tillasi tushib qolishi mumkin yoki o'sha tangalari tushib qolishi mumkin. Nima bo'lsa, ana o'sha narsalarni o'sha apparatida topishadi. Mana shu suv ichida ham odamlar bo'ladi. Suv ichini ham kontrol qilishadi, ya'ni bir nimalar chiqadi suv ichidan. Dengizdan chiqdik. Ko'rib turganingizda bu yerda park. Katta yangi qurilgan park bu. Yangi qurildi. Anaqa ko'p ham bo'lmadi qurilganiga. Ya'ni birinchi bo'ldi bu park ochilganiga. Ko'rib turganingizda bu yerda bu parkda piknik qilish mumkin emas. Ya'ni kelib ya'ni yoqiladigan narsalarni, ya'ni o'sha mangal, o'sha shashti, balavatlar qilish mumkin emas. Lekin qolgan, ya'ni o'zingiz bilan shirinlik olib kelib, choy poy ichib o'tirib ketsiz bo'ladigan joy. Ya'ni unga ruxsat berishadi. Mana bu zinani qurilganiga shu yanvar oylarida qurildi. Juda ham ko'p bo'lmadi qurilganiga. O'zim mana birinchi marta sizlar bilan birga chiqib ko'raman. Ko'rib turganingizda mana bu tomon qolsizdagi parkni ko'rsataman. Yangi qurilgan. Mana park. Mana bu
parking zinalari. U tomondami, qaysi tomondadir? Mana liftlar ham qurildi. Sekin-sekin qurilish boshlandi. Bilasizmi? Mantalani bor-ku. O'zimizni O'zbekistonga o'xshatganda, nimaga desanglar, yam-yashil. Ya'ni tuprog'i xuddi bizning O'zbekistonga o'xshagan tuprog'i. Ya'ni boshqa yog'ini bilmayman, lekin ya'ni boshqa yo'llarga ham borganman, lekin aynan Antalya shahrining o'zi, ya'ni boshqa shaharlardan ko'ra Antalya shahrining o'zi juda ham ajoyib, ya'ni ayri boshqa shaharlarga ko'ra. Ya'ni bu tuprog'i xuddi bizning O'zbekistonga o'xshagan. Ya'ni bitta nihol eksiz ham yam yashil bo'lib, ko'kalamzor, ya'ni dala bo'lib ketadi. Ya'ni shunaqa o'sib ketadiki, ya'ni ko'rib turganingizdek. Mana shu yerda ham oldin bir paytlar o'rmon bo'lgan mana shu joylar. O'rmon va u tomonda dengiz bo'lgan. Dengiz yonlari faqat o'rmon bo'lgan, daraxtlar bo'lgan. O'sha daraxtlar kesilib, mana shunaqa bitta park barpo etildi. Mana ko'rib turganingizdek, hamma yog'i ham yashil. Mana hozir chiqib kelsangiz, bu tomonda dahshatli bitta joy bor ekan. O'zi mana ko'rib turganingizdek, birinchi marta yuraman. Hozir qayerga tutgan bilmayman. Nega qayerdan yursangiz ham faqat bitta katta ko'chaga chiqasiz. Qaysi tomondan yursangiz ham o'sha yo'lingizga chiqasiz. Qayerga tutgan bo'lsangiz ham. Mana bu juda ajoyib qo'yishibdi. Bu mana manzara. Qalay. Mana ostidagi botdan ko'rasizmi? Mana chiqib keldik. Mana bu yerda chiqsam nima bo'lar ekan? Bu tomonda bizning aqlli kichikchamiz bor ekan. Ey. Aber. Ey. Nasılsın? Cidden aç kokşuydu. Peki sen yiyip edin kaldasam yok. Kaldası uyudu. Korup durgan dedi. Bu küçük şan kulağı da. O şu yaşlı bir bölge var. Yani o şu yaşlı bir bölge. Yani o'sha emlangan emlanganmi, ya'ni o'sha doktordan o'tgan belgisi. Xotiramizsin bo'ladi. Bu yerda ham yetdi shunaqa doktordan o'tiladi. Yani juda ham katta kontrol qilishadi bu narsani. Chunki asosiy kasallik mana shunaqa kuchlilardan, mushilardan yoki boshqa narsalardan yuqish mumkin. Bu mana sizlar bilan o'sha oldingi vlogimda ko'rgan bo'lsanglar, kechqurun qorong'u paytda kelgandim. Mana hozir ertalabki tongdagi sizni ko'rsatdim. Ertalabki tongdagi ko'rinishi. Mana shu lift mana yaqinda 1-2 oy ichida qurildi. Juda tez qurib qo'yishdi. Ko'rganingizdek. Mana. Ko'rib turganingizdek. Dengizni qaraydi. Mana bizni chiqib kelgan joyni ko'rsataman.
من بزن امتن کلدی بندا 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 یک کلدی ده که من امتن زمدن چکتی من همین که دست که آدم ده روسه که یعنی روسه چگه پشتی یعنی بودتا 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 کنی ایش ندیدم من امتن هم ده چکتی چکتی من بودم درختان ایشتن اوتب اوتب اون ده یک کلدی من بودم یادم سکن توریست لیم ارد تانگ دارم یوغانب یوگی چخشب ده البته توریست لگه یعنی برینچه گیم آدم لگه جدیم قزق بولده جدیم قرار قنق تصورت بولده یعنی قزقب ارد تانگ دارم یعنی کوریسگی چخشده ایلانشده کبونچه یعنی رسیه دن که گیم یعنی روز انسانلانه جدیم کب کورمه Hazırım yolda oturduk diye adam Rusya'dan iken yani kop yani Antalya'nın uzdu yani Antalya içi de Konyaaltı degen şaharçı var kiyen Lara degen şaharçı var o şu tamamen cüddem kop Rusla yaşıydı yani neçi mündür Rusla yaşırken yani uzun şahsıyı yani وزن شخصی ایلاره بار روسانیم کپنچ روس لکوب و اشتهشکی کل دیگه آدمله یعنی قرقستان دولت دن جدیم کوب یعنی اشتهشکی آدمله کل چده انتلهگه یعنی قرقز انسانانو جدیم کوب کردم یعنی خازو بذه یعنی بو محله یعنی میلت مخاله است بو مخاله نه یعنی کمیته نه اش جایه یعنی مخاله کمیته تو اترپ شد اش دیگه جایه اش نه کج اول دو ولده اترگین لدی بو اشه دومران اطراف دیگه باغچه لی جدیم کوب اشه ات کردم ده خر بیته دوم یانده باغچه بولاده همه باغچه حق بارسیز همه یا بالو چون آنشه انسالو چون یعنی اوشه آنشه دقیقه سپورت انجام لاره بار باغچه لانه یعنی بالو چون اوینی دیگه اونگاخ لاره آلازیز اوترب آنه اوترب دموالب گپلشب اوترب دیگه اینجار گل Ne haber? Selam söyle. Selam söyle. Hadi. Söyle. Götür gene dedi. Oo. Sen nerede yattın bugün? Bak her yerin ne olmuş? Ağzını kapat. Ne? Yeni mi uyandın? Nereye? Kurturgen dedi. Ha bitti itimiz. Mızda olan bürge. Bugün sizler bilen bir gece okur hem canf oldu. Vlogum yoktu diye ümit deme. Elbette o fikirlerine yazıp kaldırıyla. Yeni vlogda da görüşünce.